Sadi, garovkani uzat yubor. Bugun sizlar bilan sal noanaviy kamera joylashuviga ega smartfon haqida gaplashamiz va obzor qilib, testlar o'tkazib, uni nimalarga qodirligini bilishimizdan oldin unboxing qilib olamiz. Xullas, mana shunaqa ko'rinishga ega Honor X9A'ni bugun ko'rib chiqadigan bo'ldik. Tashqi ko'rinishidan boshlasak, tashqi ko'rinishi yoqimli, lekin menga yoqdi deya olmayman. Chunki qo'lda turishi va qo'lda tutish menimcha sal noqulayroq. Bugun Sadi Boss demayman, chunki oxirgi marta Sadi Boss deganimda Sadi xonadan chiqib, nima qilishi esidan chiqib, pastga tushib ketgani, kofe ichgani. Xayol joyida bo'lmagandan keyin ahvol shuda. Nima haqida gaplashayotgan edik? Dizayni haqida. Xullas, dizaynni yomon deb o'ylamang. Shunchaki menga atrofi qirrali smartfonlar yoqadi. Orqa tomoni matoy plastikdan smartfon 3 xil rangda chiqarilgan. Ranglarni ekranlaringizda ko'rishingiz mumkin. Bizda esa mana bunaqa ranglisi. Karnaylari haqida gapiradigan bo'lsam, bu yerda bitta karnay bor ekan. Stereo karnaylar haqida esa gap bo'lishi mumkin emas. Umuman olganda yaxshirog'ini qo'yish mumkin edi. Og'irligiga keladigan bo'lsak, bir qarashda smartfon og'irdek ko'rinadi, lekin unaqa emas. Smartfon og'irligi atigi 175 gram. Display haqida gapirsam, bu yerda 667 duymli 120 Hz yangilanish tezligiga ega OLED ekran. Dizaynidan farqli ravishda ekrani menga juda yoqdi desam bo'ladi. Chunki bu yerda AMOLED ekranlaridek kamalak yo'q. Smartfonni xohlagan burchak ostida ushlasangiz ham. Ekran yorug'ligi haqida gapiradigan bo'lsam, bu yerda u 800 nit. Xuddi flagmanlarnikidek. Quyoshdagida ham bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Barmoq izi skaneri ham ekranda joylashgan. Agar mabodo sizga barmoq izi orqali ochish yoqmaydigan bo'lsa, bu yerda albatta Face ID ham bor. Xotirasi va yuragi haqida gapiradigan bo'lsam, bu yerda 6 GB RAM, albatta uni sun'iy ravishda 11 GB gacha ko'tarsa bo'ladi va 128 GB li doimiy xotira. Ha, aytgancha, bu yerda siz doimiy xotirani ko'paytira olmaysiz va buni men yaxshi deb hisoblayman. Chunki microSD qo'yilgandan keyin qotishlar boshlanadi. Processor esa Snapdragon 695. Umuman olganda yurak yomon emas. Batareyasiga keladigan bo'lsak, bu smartfonni batareyasi sig'imliligi 5100 mAh. Bu hamma ishlaringiz uchun yetarli quvvat deb hisoblayman. Agarda siz kun bo'yi smartfondan boshni ko'tarmaydigan odam bo'lsangiz, bu yerda siz uchun 40 wattlik quvvatlagich ham bor. Bunaqa quvvatlagich bilan yarim soatda bu smartfon 57-60% gacha to'ladi. Lekin bitta narsani aytib o'tish kerak, bu smartfon simsiz quvvatlanishni qo'llab-quvvatlamaydi. Eng muhim joylardan biri kamera haqida gaplashsak. Bu aytganimdek, bu smartfonda kamera joylashuvi sal noanaviy. Ko'rsatkichlarga keladigan bo'lsak, bu yerda 64 megapiksellik asosiy kamera, keng burchakli 5 megapiksellik kamera va makro kadrlar uchun 2 megapiksellik kamera mavjud. Oldi, ya'ni frontal kamera esa 16 megapiksellik. Kamera testlari esa har doimgidek ekranlaringizda. Xulosa qiladigan bo'lsam, juda ham yupqa va juda ham yengil smartfon. Umuman olganda bu yomon device emas. Smartfon narxi esa 163 ta och narxiga to'g'ri keladi. Xullas, mana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Like bosing, obuna bo'ling. Ko'rishguncha, xayr. Check. The grills in my mouth, double as a freeze, but the grills
yaxınman.